بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثالث، أتشنج درس. أين المبرات؟ قلم تراش قيردة. أين خبر مقدم، المبرات مبتدأ مؤخر. خذ المقلمة، قلم دان أل. خذ فعل أمر، أنت فاعل مستتر. Anta faili fe'lni ichida bekinib turibdi degani. Al miqlamata maf'ul bihi. Xuzil kibrita, gugurtni ol. Xuz fe'li amr, anta faili mustatir, al kibrita maf'ul bihi. Hatil mihfazata. Hati fe'li amr, anta faili mustatir, al mihfazata maf'ul bihi. Udxul radhata, zalga kir. Shu joyda udxul fe'li amr, anta fa'ili mustatir, ar-radhata maf'ul fihi deymiz. Endi qoida. Daxola fe'lidan keyin doimo maf'ul fihi keladi. Ya'ni kirmoq fe'lidan keyin har doim o'rin payt holi keladi deb eslab qolamiz. To'g'ridan to'g'ri harfi jarlarsiz maf'ul fihi degani bu o'rin paytni bildiradi. Ya'ni radhata zarfi makon bo'lyapti. Ma hadha, bu nima? Ma xabari muqaddam, hadha mubtado'i muakhar. Shubbakun xabar, buni mubtadosi hadha mahzuf hazf qilingan, tushirib yuborilgan, chunki savolda bor. Endi javobda yana qaytarib aytmaymiz. Aynal misbahu, chiroq qayerda? Ayna xabar muqaddam, al misbahu mubtado'i muakhar. Hatil mibrata, hati fe'li amr, anta fa'ili mustatir, al mibrata maf'ul bihi. Iqra'id darsa, o'qi darsni. Iqra fe'li amr, anta fa'ili mustatir, ad-darsa maf'ul bihi. Man hadha, kim bu? Man xabar muqaddam, hadha mubtado'i muakhar. Muallimun o'qituvchi. Muallimun xabar, hadha degan mubtadosi tushirib qoldirilgan savolda bo'lganligi uchun. Udxulil hujrata. Xonaga kir. Udxul fe'li amr, anta fa'ili mustatir, al-hujrata maf'ul fihi, ya'ni zarfi makon dedik. Ifhamid darsa, darsni fahmla. Ifham fe'li amr, anta fa'ili mustatir, ad-darsa maf'ul bihi. Uq'ud alal kursiyya, stulga o'tir. Uq'ud fe'li amr, anta fa'ili mustatir, ala harfi jar. الكرسي مجرور جار مجرور متعلق اقعد دیگن فعلگا یعنی جار مجرورنی دائما فعلگا یاکی فعل معناسنی بلدروچی برار بر مشتقاتگا باغلاب قویشیمیز کرک یعنی جار مجرور اقعد فعلگا تعلقلی دیگن این التبشورتو بور قیرده این خبر مقدم التبشورتو مبتدائی مؤخر على مکتب المعلمی ستول استوده على حرف جر مکتب مجرور مکتب مضاف المعلمی مضاف الی جر مجرور متعلقه دیمک جمله ده فیل بول مگن لگه اچون بز عمومنه افاده ایتوچه کان فیلنه تقدر قلمز تقدیر ده kana bor deb e'tiborga olamiz. Endi kana kelganidan keyin jar va majrur kirgan, zarf kirgan jumlaga shubh jumla deb aytiladi. Shubh jumla hiya degan mubtadoga xabar bo'ladi. Ya'ni yoki at-tabshuratu bo'lgandan keyin savolda hiya deb mubtado tushib qolgan deymiz. Man yaqra'ul kitaba fil fasli,
sınıfta kitabını kim okuyaptı? Man mubtada. Yaqra'u fe'li muzari. Fa'ili huwa. Menge kaytadı. Al-kitabe maf'ul bihi. Fi harfi jar. Al-fasli majrur. Jar majrur mutaallaqı yaqra'u fe'lige. Fi'li cümle mubtada'ge haber. Abdullah. Abdullah. Abdu muzaf Allahi mudafun ileyh bulup. Bu yerda yaqra'u degan tushirib qoldirilgan fe'lga fa'il bo'ladi. O'zi yaqra'u Abdulloh bo'lish kerak edi. Lekin savolda bo'lganligi uchun yaqra'uni biz aytmaymiz. Man fil fasli kim sinfdagi yoki sinfda kim bor? Man mubtada fil fasli jar majrur mutaallaqi kanaga bo'lib shibh jumla mubtadoga xabar bo'ladi. Man yahfazu darsa kim darsni yodlayapti? Man mubtada yahfazu fe'l muzori huwa fa'ili ad-darsa maf'ul bihi fi'li jumla mubtadoga xabar. Iqra huna bu yerda o'qi. Iqra fe'li amr anta fa'ili mustatir huna zarf makon. Bu yerda zarfga ham mutaalliq kerak bo'ladi, mutaalliqi iqro fe'liga. Ya'ni huna degani bu iqro fe'liga taalluqli. Aynal qalamu? Qalam qayerda? Ayna xabar muqaddam, al qalamu mubtada'i muakhar, hati bir fe'li amr, anta fa'ili mustatir. Al-muallimu yaq'udu ala al-kursiyyi. Muallim stulga o'tiribdi. Al-muallimu mubtada yaq'udu fe'li muzori huwa fa'ili bor muallimga qaytadi. Ala jar harfi jar. Al-kursiyyi majrur mutaallaqi yaq'udu fe'liga fe'li jumla mubtadoga xabar. Ayna sa'atu soat qayerda? Ayna xabar muqaddam as-sa'atu mubtada'i muakhar. Karimun yafhamu darsa. Karim darsini fahmlayapti. Karimun mubtada yafhamu fe'li muzori huwa fa'ili ad-darsa maf'ul bihi fe'li jumla mubtadoga xabar. Aynal masikatu ayna xabar ruchka qayerda? Ayna xabar muqaddam al-masikatu mubtada'i muakhar huna fil miqlamati bu yerda qalamdonda. Huna zarf makon mutaallaqi kanaga bo'lib shibh jumla hiya degan mahzuf mubtadoga xabar bo'ladi. Fil miqlamati jar majrur mutaallaqi kanaga bo'lib demak hunadan badal bo'ladi. Ya'ni badal degani huna bu yerda desak ko'p joyni tushunishimiz mumkindir. Shunda qalamdonda deb yana joyni chegaralab qo'yamiz. Yana aniqlashtiramiz, ravshanlashtiramiz va bu yerda degan gapni izohlab qo'yamiz. Badal degani izohlovchi degani. Shu bu yerdani izohlab qalamdonni ichida deb izohlab aytamiz. 3-chi dars tugadi.